matbuot tarjimani davom ettiramiz. Navbatdagi suhbatdoshimiz Nechuk jamoasining bosh murabbiyi Islombek Ismoilov bo'ladilar. Islombek bugungi o'tishida fikrlaydi bo'lishingizni so'raydi. Avvalambor assalomu alaykum. Hammaga barchani bugungi g'alaba bilan tabriklayman. Umuman muxlislarimizni bizni qo'llab-quvvatlab turgan barcha insonlarni chiroyli g'alaba bilan tabriklayman. Endi o'yinga keladigan bo'lsak, baribir derbilar doim qiyin o'tadi. Derbi o'z nomi bilan derbi. Bu o'sha derbilar bo'layotgan paytda jamoalarda jadvalda joylashgan o'rniga qaralmaydi. Ikkala jamoa ham bor kuchini, bor mahoratini maydonda ko'rsatishga harakat qiladi va umuman o'zi bu derbidan oldin statistikaga ko'zim tushganda Samvel Baba ham murabbiy sifatida menimcha hech qachon mag'lub bo'lmagan ekan. O'zi har o'yin biz qanaqadir noxush an'analarga chek beryapmiz. O'tgan safar ham Surxon bilan o'yinda 22 yildan beri o'sha safarda jamoa g'alaba qozona olmayotganda bu an'anaga chek berdik. Bu safar mana bu noxush an'anaga chek berdik. O'ylaymanki, o'yin hammaga manzur bo'ldi. Jamoa ajoyib o'yin ko'rsatdi. Rahmat, savollarga o'tamiz. Kimdan boshlaymiz? Kimda savol bor? Assalomu alaykum. Islomlik. Ketma-ket g'alabalar bilan tabriklayman. Aslida matbuot anjumaniga jurnalist o'sha maydondagi holatdan kelib chiqib, nimaga unaqa bo'ldi, nega bunaqa bo'ldi deb sizga savol berish kerak-da. Siz jurnalistlarga ish qoldirmayapsiz, to'g'risi. Hozir savolim yo'qda sizga, taklifim bor. Mana shu yigitlar maydonga tushgandan keyin 60 daqiqada 3 ta gol urib qo'yishyapti-yu, ana shuni 3-sinfni yo'lmasam 4-sini bir 90-daqiqada ursin shu bolalar. Bag'iga zerikib qolyapti. Hozir haligidagi yordamchilar bilan gaplashdim. Nima qilsa endi 4-gol urar ekanmiz deb shuni ustida o'ylayapmiz. Albatta bu yoqimli holat. Rahmat ular uchun. Keyingi savol. Assalomu alaykum. Hujumchilar haqida. Hujumchilar bugun ko'plab vaziyatga ega bo'ldi. Siz ularning o'yinini qanday baholaysiz? Hop, hujumchilar bizda ikkita yaxshi saviyadagi hujumchi bor. Ikkalasi ham yaxshi harakat qildi. O'zingiz aytgandek juda ko'p vaziyatlarga ega bo'ldi. Endi bizni o'yin uslubimizda hujumchi degani bu har doim gol urish kerak degani emas. Hujumchi bizning o'yin uslubimizda bu o'yinni qurishdagi asosiy ustunlardan bittasi. Shuning uchun o'yin holatidan kelib chiqib, qaysi holatda hujumchilarimiz bo'ladi, qaysi holatda boshqa pozitsiyalardagi o'yinchilar bo'ladi. Bu normal holat. Shuning uchun Stepeni ham, Zorinni ham o'yiniga yaxshi baho beraman. Eng asosiysi ular o'sha pressingda ikkalasi ham faol qatnashdi. Bu eng muhim narsa edi. O'yindan oldin biz jamoa oldiga talab qo'ygandik, maksimal darajada pressingda qatnashish. Muxlislar haqida fikringiz? Albatta, muxlislikka gap so'zi yo'q. Doim o'sha muxlislik eng yuqori darajada bo'lgan. Bugun stadionda ham qo'llab-quvvatlagan barchaga o'zimni chuqur minnatdorchiligimni bildiraman. Assalomu alaykum. Usmonjon Qodirov, Vodiy 24 sayti hamda O'zbekiston futboli kanalidan. Bugungi yuqorida ham aytib o'tildi, ajoyib natijalar, ajoyib statistikalar ketma-ket qayd etilyapti va bugungi ketma-ket 3-o'yinda 3-0 hisobi qayd etildi. Bu tasodifmi yoki aynan mana shunday statistikani qayd etish bo'yicha qandaydir reja tuzilganmi? Bu savolni berishimdan sabab 3-0dan keyin o'yin ko'proq hisobni saqlab qolishga, aynan mana shu 3-0ni saqlab qolishga qaratilgandek tuyuldi nazarimda. Bu bo'yicha fikringiz qanday? Bu tasodif bo'lsa kerak deyman, biz hech qachon bunga reja qilmaymiz. Endi o'yindan hisobdan kelib chiqib, aqlli paytda futbolchilar o'sha to'p nazoratiga ko'proq e'tibor qaratishni boshlashadi. Sababi o'sha 60-daqiqagacha bo'lgan vaqt davomida jamoa katta kuch yo'qotdi. Juda ko'plab o'sha taktik harakatlarda, bundan tashqari juda katta hajmdagi ishni bajardi. Shundan kelib chiqib jamoa to'p nazoratiga o'tdi. Endi biz harakat qilamiz. Doim masalan ko'proq gollar urishga o'zi talabimiz ham, o'yin uslubimiz ham hujumkor futbol. Hatto o'sha bir ishdan keyin jamoa Bruno oldinda borayotgan paytda ham kiyinish xonasida futbolchilarga hech qanaqa himoyani o'ylamaymiz. Yana hujumga chiqamiz, ko'proq hujum qilamiz.
degan ko'rsatmalarni berdik. Bu bizni g'oyamiz, talabimiz, tarkibimizdagi futbolchilarning mahorati bunga javob beradi va har bitta o'yinda endi hozir ham aytdik-ku, harakat qilyapmiz. Endi 4-golga urish uchun, bunga yechim topish uchun bu narsalarni ham o'rganib chiqamiz. Xudo xolasa euforiyaga berilmaymiz. Albatta shunaqa ishlashda davom etamiz va nima deydi, 3 tadan ko'proq gol urishga ham harakat qilamiz. Birinchi bo'limlarni kuzatganda Surxon bilan Mash'aldan farqli birinchi bo'lim ko'rdik. O'sha Surxon bilan o'yinda ham, Mash'al bilan o'yinda ham qanotdan uzatmalar ko'p bo'ldi birinchi bo'limda. Elitsiyaga ko'proq uzatilgan. Bugungi o'yinda bu narsa kuzatilmadi-da, ko'proq yerdan futbol o'ynaldi va bu ish berdi-da. Siz bugun aynan shu uslub tanladingiz, ular ko'proq xavf elitsiyadan kutgan. Tanlangan uslub albatta har bir o'yindan oldin umuman o'sha jamoani qabul qilganimda o'sha jamoa o'yin uslubi yaratilgan, g'oya aniq, lekin har o'yinda biz g'oyaga turli xil yo'llardan borish usullarini o'rganib orttiramiz. Andijonga keladigan bo'lsak, tarkibida bo'ydoq hujumchilar juda ko'p, himoyachilar juda ko'p, umuman jamoa tarkibida bo'ydoq futbolchilar ko'p. Shu narsalarni hisobga olgan holatda o'sha o'yinni tahlil qilganimizda himoya va yarim himoya chizig'i orasida juda katta bo'shliqlar bor edi Andijonda. Chunki o'sha Qizilqum ham, Suvdiyoni ham juda ko'p himoya bilan yarim himoya orasida to'p qabul qilgan. Shuning uchun biz futbolchilarga ko'rsatma berdik, aynan shu hududlarda ko'proq to'p qabul qilishdi. Va o'ylaymanki, o'sha birinchidan ham bizda bo'ldi. Juda ko'p o'sha Andijonda himoyasi va yarim himoyasi orasida juda ko'p to'p qabul qildik. Faqat qaysidir holatlarda ijro yetishmadi, qaysidir holatlarda raqib himoyasi yaxshi harakat qildi. Shuning uchun bugungi o'yinga albatta biz ko'proq yerdan o'ynash va asosan ko'proq markaz orqali o'ynash talabini qo'ygandik. Abror Ismoilov bilan o'sha Muhsin Boynullayev o'sha bitta chiziqda o'ynaganda aynan o'sha qanot zaifroqdek ko'rinyapti. Bugun ham Andijon ko'p shu tomonda o'tib ketdi. Nima lekin Xoldarxonov o'tib ketdi 2 marta. Keyin bitta haligi Paxtakordan kelgan bola Mashhur Muhammadjonov o'sha o'tib ketdi. Xavfli vaziyatda bu. Ikkalasini qanoti zaifroqdek ko'rinyapti. Bu borada fikringiz qanday? Men unaqa deb o'ylamayman. Abror ham Muhsin ham bugun ajoyib o'yin o'tkazishdi. Juda ko'p vaziyatlarda Muhsin o'sha himoyada ishonchga harakat qildi. Asosan birga bir vaziyatlarda raqibga hech qanaqa imkoniyat qoldirmadi. Abror Ismoilovga keladigan bo'lsak, u juda ko'p maydonda harakat qiladi. Juda katta hajmdagi ishni bajaradi va o'sha asosan pressing hamda qarshi hujumlarga chiqishda e'tibor bo'lgan bo'lsangiz, o'sha birinchidan ham, ikkinchidan ham 5-6 marotaba 70-60 metr masofani bitta o'zi bosib o'tdi. Bu futbolchidan juda katta kuch talab qiladi va shu bilan birgalikda harakat qilyapti himoyaga yordam berishga. O'ylaymanki, bu normal holat. Endi raqibda ham baribir qaysidir qanoti kuchli bo'ladi. Albatta Andijon jamoasida o'sha Mahmudjonov yaxshi saviyadagi futbolchi, Dinamoda qanaqa o'ynaganini bilamiz. Po'lat Xo'jaxonxon ham yosh, tezkor futbolchilardan. Shuning uchun baribir umuman to'g'ri ko'p o'sha tomonda o'ynashga harakat qilishdi, lekin futbolchilarimiz Abror ham, Muhsin ham raqibga hech qanaqa imkoniyat qoldirishmadi. Bitta savol bor, mumkin bo'lsa. Jurnalistlar savol berganda Samvel Babayan bugungacha Islombek Ismoilov bilan rasmiy o'yinda to'qnash kelmaganman deydi. Bunga oydinlik kirityapti. Albatta birinchi marta o'zim umuman faoliyatimda Andijonga qarshi birinchi marta va shu murabbiy sifatida Samvel Babayanga qarshi birinchi marta ishtirok etdim. Islombek, avvalo bugungi g'alaba bilan bugungi o'yin haqida shu savol-javoblar bo'ldi. Bu savol emas, taklif. Bundan keyin biz 5 kundan keyin yana bir markaziy o'yin kutyapti. Superkubok finali Andijonda Paxtakorga qarshi. Shu ijtimoiy tarmoqlarda ko'ryapmiz. Mana Ikrom Aliboyev Paxtakor bilan bo'ladigan o'yinga katta ehtimol bilan tushishi kutilmoqda. Shu haqida va Superkubokdagi final sizni birinchi fikringiz ham bo'lishi mumkin deyishga, shu haqida qisqacha fikringiz. Ikrom Aliboyev hozirgi kunda o'sha jarohatdan tiklanish jarayonida, Xudoga shukr, barchasi ortda qoldi. Asta-sekinlik bilan o'zining sport formasini qaytaryapti. Endi Paxtakor bilan o'yinga keladigan bo'lsak, bu hali aniq narsa emas.
futbolchini o'sha holatini yana bizda 5 kun vaqt bor. 5 kun vaqt davomida futbolchini holatini kuzatamiz, uni o'rganamiz. Albatta kim tayyor bo'lsa o'sha Paxtakorga qarshi chiqadi. Endi Paxtakorga qarshi o'yin albatta bu Superkubok jamoa uchun ilk bor. Biz ham hamma bu narsani tushunib turibdi. Maksimal darajada harakat qilamiz. Jamoada kayfiyat yaxshi, o'yinimiz sifati o'yindan o'yinga rivojlanib boryapti. O'ylaymanki, xudo xohlasa Paxtakorga qarshi o'zimizni eng ideal o'yinimizni ko'rsatib, bu yil hisobidan jamoa uchun birinchi sovrinni qo'lga kiritamiz. Savollar yo'qmi? Murodjon? Iltimos qilingan muxlislardan olingan savol: Superkubok finalida farg'onalik muxlislardan nimani kutyapsiz? Yoki ularga qanday taklifingiz bor? Farg'onalik muxlislardan hech narsa kutganim ular doim o'zlarining ishini a'lo darajada bajarishgan. Shuning uchun boshqa narsa kutish kerak yo'q. Ularga ishonamiz, bizni qo'llab-quvvatlashadi. Xudo xohlasa Andijonda ham chiroyli g'alabani qo'lga kiritib, ortga g'alaba bilan bayram qilib qaytamiz. Savollar yo'qmi?